Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimga xush kelibsizlar. Bugungi videomning mavzusi ko'pchilikni qiziqtirgan Kanadaga mehmon viza bilan borish, ya'ni turistikiy viza olish haqida bo'ladi. Bu videoda Kanadaga ketish uchun turistik vizaga qanday hujjatlar kerak, qanday topshiriladi, hammasini va bundan tashqari onlayn ariza topshirishni ham ko'rsataman. O'ylaymanki, bu video orqali o'zingizga ko'plab qiziqarli va kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olasiz deb. Qani boshladik. Avvalambor Kanadaga mehmon vizaga topshirish uchun birlamchi bo'lgan narsalarni sanab o'tamiz. Birinchi o'rinda pasportingiz bo'lishi kerak, undan keyin sog'lig'ingiz albatta yaxshi bo'lishi kerak. Va bundan tashqari jinoiy yoki immigratsiya bilan bog'liq ayblovlar bo'lmasligi kerak. Immigratsiya ofitseri albatta tekshiradi. Keyingisini immigratsiya ofitserini vataningizga qaytib ketishingizga ishontiradigan sabablarni ko'rsatishingiz kerak. Bu juda ham muhim punkt hisoblanadi. Shunga qarab ham viza beradi, bermasligi hal bo'ladi. Ya'ni bunga sabablar, masalan, sizni постоянно ishlab turgan joyingiz bor, ishxonangiz, oilangiz bor, sizni bog'lab turadigan vataningizga uyingiz, mol-mulkingiz, biznesingizmi va hokazo va hokazo qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi. Keyingisi immigratsiya ofitserini tashrifingiz oxirida Kanadani tark etishingizga ishontirishingiz. Bu ham explanation letterda yoziladi. Kanadada ma'lum muddatga qolish uchun mablag'laringiz yetarliligini ko'rsatish. Demak, bu hisob raqamingizdagi ko'rsatilgan pul. Ham juda ham muhim hisoblanadi va 2-3 kunlik hisob raqamingizdagi pul emas, balki 2 oy, 3 oy yoki 4 oydagi hisob raqamingizdagi pulni ko'rsatsangiz, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Pul miqdori qancha bo'lishi kerak deb so'rasangiz, demak, pul miqdori bu Kanadada qancha vaqtga qolishingizga bog'liq. Yuqorida aytib o'tilgan sifatlar, hujjatlar sizlarda bor bo'lsa, demak, mana endi vizaga topshirsak ham bo'ladi. Viza topshirishni o'zi ikkita yo'li bor. Bu pochta orqali va onlayn topshirish. Pochta orqali yuborish noqulay, uzoq vaqtni olsa, onlayn topshirishda vaqt tejaladi hamda uni tekshirib turish, yana boshqa hujjatlarni ham yuborish ancha qulay. Demak, onlayn topshirganimizda barcha hujjatlar onlayn yuklanadi. To'lovlar esa Visa card yoki Mastercard orqali to'lanadi. Arizani topshirishimiz bilan bizadan to'lovlarni to'lash haqida hujjat keladi. Shunda arizani o'ziga kanadskiy 100 dollar bo'lsa, plus yana biometriklar uchun 85 Kanada dollarida uni ham oldin o'sha zahoti to'lab qo'yish kerak. Demak, umumiy 185 Kanada dollari. Mana endi sizlarga Kanadaga mehmon vizaga onlayn ariza topshirishni ko'rsataman. Demak, boshlaymiz. Kompyuteringiz brauzerdan quyidagi veb-saytga kirasiz. cic.gc.ca. Bu Kanadaga viza topshirish uchun kiriladi. Demak, bu ofitsialni sayt. Demak, kirdik. Ingliz tili va fransuz tili. Qaysi tilda bo'lsa shuni tanlaysiz. Ingliz tilini tanladik biz. Demak, bu saytga kirish uchun, viza topshirish uchun bizga birinchi o'rinda account ochishimiz kerak. Uni bosamiz. Bizda hali yo'q account, registratsiya qilamiz. Demak, bizda registratsiya qilish ikkita yo'li bor. Bu birinchisi GC kaliti bilan va ikkinchisi sign in partner bilan. Kanadadan tashqaridagilar uchun mana shu birinchisi to'g'ri keladi. Pastda register with GC key. Sign up. Так, accept chiqadi. Username o'ylab topishimiz kerak. Shu ism familiya yoziladi. Masalan,
Endi parol o'ylab topamiz. Va parolni qaytadan yozamiz. Keyingisi create your recovery questions, answers and hints degan. Demak, bu yerda agar mabodo siz parolingizni yo'qotib esdan chiqarib qo'ysangiz, sistemaga kirayotgan paytda sizdan ya'ni shu savol so'raladi hamda uni javobini yozishingiz kerak bo'ladi. Как бы sizga bu yordam. Demak, savollar to'plami o'z berishgan. Qaysi birinidir o'zingiz tanlaysizlar. Masalan, har xil savollar bor. Birinchi haydagan mashinangiz, birinchi hayvoningizning ismi, har xil. Demak, buni tanlaymiz. What was my favorite subject in school? Ya'ni maktabdagi yaxshi ko'rgan fan. Va shu javobini o'zingiz yozasiz. Sizda qolish uchun. Keyingisi, ya'ni my memorable person, ya'ni sizga yaqin bo'lgan inson yoki qaysidir insonning ismi oson esda qoladigan bo'lishi kerak. Demak, shu insonga bog'liq yana ключевое слово. Hayotingizdagi esda qolarli qolgan data, sana. Yana yozib ko'ramiz. Misol tariqasida yozib ketiraman. Demak, shu datage tegishli ключевое слово yozishingiz kerak. Davom etamiz. Так, endi account ochish. Birinchisi given name ismingiz yoziladi. Masalan. Va last name-ga familiyangiz. Email adresga yozamiz. Mail adresingizni. Qaysi tilda sizga qulay, ingliz tili yoki fransuz tili? Bu yerga create your security questions. Har safar sistemaga kirganingizda sizga shu 4 ta savol beriladi va unga 4 ta savoldan bittasi beriladi deganim, ya'ni shunga javobini yozishingiz kerak. Bu hammasi o'zingizga savollaringiz va o'zingizga javobingiz. 4 ta savol yozamiz va ularga javob ham yozamiz. Masalan, davom etamiz. Mana sizga akkauntimiz ochildi. Endi pastga tushganimizda mana start an application da apply to come to Canada. Bu yerga kirsak biz xohlagan любой vizaga, ya'ni shu visitor, turist vizaga, ishchi vizaga, o'qish vizasiga, doimiy yashashga, hamma vizalarga shu yerdan topshirishimiz mumkin. Endi bu yerda ketma-ket savollar beriladi. Hozir. Mana buni tanlaymiz oldin. Visitor viza o'qishga va ishlashga vizani shu yerdan topshiriladi. Endi bu yerda ketma-ket savollar, ya'ni siz shu viza turiga topshira olasizmi yo'qmi? Shular haqida savollar. Demak, birinchi savolimiz what would you like to do in Canada? Kanadada nima qilmoqchisiz? Ya'ni Kanadada biz visit qilishga, ya'ni mehmon bo'lib borish bormoqchimiz. How long are you planning to stay in Canada? Kanada qancha vaqt qolmoqchisiz? Mana vaqtincha 6 oydan 6 oygacha, keyingisi 6 oydan ko'p. Demak, bizga mana bu to'g'ri keladi. Bu yerdan O'zbekiston yashab turgan joyingiz, pasportda yashab turgan mamlakatingiz belgilaysiz. So, hozir qayerda yashayotgan? What's your current country of residence? Doimiy yashash joyingiz.
Демекингиз авал Канадада кана карандашыз, айла азоингиз барбы, жокмы? Бар болса бар, жок болса жок. Туулган санаңыз жазасыз, йылы, сана. Сор кылып жазабыз. Демек, айы сана. Кейингисиге өтөмүз. Кейингиси савал. Канадада доимий болуп жашаганбысыз? Ха болса ха, жок болса жок. Америкада доимий жашаганбысыз? Жашайсызбы? Şu kabı savol. Ha bolsa ha, yo'q bolsa yo'q. Demek oilaviy, ya'ni oilalimisiz, turmush qurganmisiz? Yo'q, married, uylangan, turmush qurgan, o'sha ajrashgan. Bitta o'zingiz bo'lsangiz, mana single, never married bo'lsasiz. Канадага кайсы провинцияга келмокчусуз? Мана провинциялар спискасы. Онтарионо талыйбыз. Демак, визитор виза, мехмон визасы 6 ойгача болган. Мана application $100 турады. Ошо онлайн төлөйбүз. Демек, бу жерде Канадага bu travel visitor vizasi 10 yilga beriladi deyapti. Qancha vaqt chiqishi har xil deb aytgan. Aniq etilmagan. Qaydan hujjatlarni qanday qilib tez o'sha topshirishga bog'liq bu. To'liq topshirishga bog'liq. Davom etamiz. Davom etamiz. Demak, asosiy savollar boshlandi. What's the main purpose of your visit? Borishingiz asosiy maqsadi, ya'ni o'sha mehmon bo'lib borishingiz asosiy maqsadi. Demak, oilalar, oila yoki do'stlaringizni ko'rishgan biznes maqsaddami, yoki turizm maqsadidami, yoki boshqalarmi? Mana tanlaysiz. Bizga turizm to'g'ri keladi. Keyingisi, do you have a job in the country where you currently live? Demak, yashab turgan joyingizda, ya'ni o'sha O'zbekistonda ishlaysizmi, yo'qmi so'ralyapti. Ha bo'lsa ha, yo'q bo'lsa yo'q. Demak, yashab turgan mamlakatingizda, ya'ni O'zbekistonda biznesingiz bormi? Ha bo'lsa ha, yo'q bo'lsa yo'q. Demak, sizni keyingisi do you depend on someone for financial support? Sizni moliyaviy tarafdan kimdir poddershka qiladimi? Ha bo'lsa ha, yo'q bo'lsa yo'q, lekin bu yerda ha dan ko'ra yo'q deb javob berganimiz yaxshi. Demak, have you traveled to other countries in the previous 10 years? 10 yil ichida boshqa davlatlarda bo'lganmisiz? Ha bo'lsa ha, yo'q bo'lsa yo'q. So, Kanadada oila a'zoingiz bilan, Kanadaga oila a'zoingiz bilan ketmoqchisiz? Ha bo'lsa ha, yo'q bo'lsa yo'q. Sudlanganmisiz yoki qamalganmisiz? Umuman criminal record bormi, yo'qmi? Shu sizda ha bo'lsa ha, yo'q bo'lsa yo'q. Demak, 12 oxirgi 12 oy ichida IRCC'dan siz meditsinskiy asmotrdan o'tganmisiz? Ha bo'lsa ha, yo'q bo'lsa yo'q. Oila a'zoingizga application to'ldirmoqchimisiz? Ya'ni agar ketmoqchi bo'lsangiz, kim bilandir? Turistik vizaga. Sizni hozir shu to'ldirayotgan application formga kimdir yana kira oladimi, ya'ni shu foydalanishga berganmisiz deyapti. Nima qilamiz?
Demek oxirgi 10 yil ichida biometrik danlaringizni Kanadaga kelish uchun berganmisiz? Ya'ni barmoq izlari va rasmlaringiz. Yo'q deymiz bunga. Ana ha bo'lsa ha, yo'q bo'lsa yo'q deysizlar. Agar undan oldin masalan atkaz olgan bo'lsangiz turistik vizaga mesela fingerprintlarni biometrikdan topshirgan bo'lsangiz, ha deysiz, shunda bu safar qilganingizda sizga nima deydi boshqadan topshirib o'tirmaysiz. Demak, bu application uchun to'lanadigan xarajatlar bor. Demak, ularni to'laysizmi yoki ulardan ozod qilinganmisiz? Yo'q. То есть to'laymiz. Yes. Demak, dokumentlaringizni siz o'sha skaner orqali yuvoshingiz kerak. Shularni qila olasizmi, yo'qmi deb so'rashgan. Albatta, ha deymiz. Xo'sh, onlayn to'lov to'lash uchun sizda kredit karta bo'lish kerak. Kredit karta, debet karta farqi yo'q. Demak, bular o'sha Visa, Mastercard, mana American Express shu variantlarni berib qo'ygan. Ha, to'laymiz. Mana, demak, bu savollarimizga javoblarni tekshirib chiqamiz. Tug'ilgan yil, mana hammasini. Marital status, etc. Так, bu yerda ma'lumot berilgan. Xo'sh, eng asosiy kerakli ma'lumoti bizga, demak, topshirayotgan dokumentlarimiz elektron formatda bo'lishi kerak hammasi. Mana formatlarni bu yerga yozib qo'shgan, shu rasm, qog'oz hammasini. Demak, hamma application topshirilgandan keyin to'lov to'lash so'raladi, deyapti. Kredit karta bilan to'laymiz. To'laysiz deyapti. Demak, to'lab bo'lganimizdan keyin bizga to'langanligimiz haqidagi o'sha qog'oz elektron varianti keladi. Davom etamiz. Demak, mana bu asosiy shotdan boshlanadi hujjatlarni yig'ish. Demak, qanaqa hujjatlar kerak deyapti? Mana bu yerda Family Information Form, ya'ni oila a'zolaringiz haqidagi formani to'ldirish kerak. Undan tashqari Travel History, undan oldin yana boshqa mamlakatlarga borgan bo'lsangiz, ko'rib chiqamiz ularni. Mana endi onlayn ariza topshirib bo'ldik, undan keyin nima qilishimiz kerak? Demak, to'lovlarni to'lab bo'lganimizdan keyin bir hafta ichida biometrik, ya'ni barmoq izlarini topshirish uchun bizga xat keladi. Bu uchun har kuni akkauntimizga kirib tekshirib turishimiz kerak bu xat kelishini. Chunki bu xat kelgandan keyin 30 kun ichida biometrikka borib topshirib kelish kerak. Qayerda qanday topshiriladi degan savolga kanalimdagi Kanadada o'qish, Kanadadagi student vizani qanday olsa bo'ladi degan videomda topishingiz mumkin. Biometrik ma'lumotlarni yuborganimizdan so'ng mana endi haqiqiy kutish vaqti boshlanadi. Demak, sizga xat kelishi kerak onlayn arizangiz tasdiqlangani yoki tasdiqlanmagani to'g'risidagi. Bunga qancha vaqt ketishi noaniq. O'zi odatda 2 haftada chiqadi, agar hammasi joyida bo'lsa. Undan ko'proq vaqt ketishi ham mumkin. Agar arizangiz tasdiqlansa, sizga Kanada elchixonasiga pasportingizni yuborish to'g'risidagi xat keladi. Yani bir narsani aytib o'tishim kerak. Siz primoy Kanada elchixonasiga yubora olmaysiz. Pasportingizni bu через Kanadaning viza markazlari orqali, ya'ni VFC deyiladi, viza centrlari orqali yuborilishi kerak. Siz pasportingizni viza markaziga yuborasiz, ular bo'lsa elchixonaga yuboradi. Hozirda O'zbekistonda Kanadaning viza centrlari yo'q. Ammo O'zbekistonga yaqin bo'lgan, masalan, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiyalarda viza markazlari bor. Bularni o'zingiz onlayn topishingiz mumkin bemalol.
Va agarda arizangiz tasdiqlanmasa, sizga nimaga tasdiqlanmaganligi to'g'risida tushuntirish xati keladi. Mana videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugun sizlarga Kanadaga mehmon vizaga topshirishni boshdan oxirgacha tushuntirib ko'rsatib berdim. O'z ko'zingiz bilan ko'rganingizdek, bu juda ham qiyin emas. Bu uchun albatta kimdir orqali yoki agentstvlar orqali topshirish shart emas. Hozir hammasi onlayn bo'lib ketgan. Agar tilni bilsangiz va hujjatlarni ozgina bilsangiz, buni o'zingiz ham bemalol qila olasiz. Ham vaqtingiz, ham pulingiz tejaladi. Savollaringiz bo'lsa, tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentariyada yoki Telegram guruhimiz ham bor. Pastda linkini qoldirganman. U yerga ham kirib, a'zo bo'lib, savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Qo'lidan kelgancha, imkon qadar to'g'ri javob berishga harakat qilaman. Kanalimizga albatta obuna bo'ling va yangi videolarni kutib qoling. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr.